İslami devletinin hibis cemlokları şunchaki Suriye'ye tushgan isnod emas, balki dünya vicdanıdagi qora dog'dir. Ezgulik ve yovuzlik mujassam ushbu sahroda ular ham gunohkor, ham begunoh. Juda kam davlatgina doyishdan qolgan bu insonlarni elakdan o'tkazib, ortiga olib ketishga ro'yxushlik bergan xolos. Nada Fedulla otasining gunohlari uchun jazo olmoqda. Bu usul bilan birgalikda otasi oilani 2015-yilda bu yerga olib kelgan. Sizlarni bu yerga olib kelish, sizni maktabdan chiqarib olish, shifokor bo'lishingizga to'sqinlik qilishga faqat bir shaxs javobgar. Bu sizning otangiz. It's your father. Otangizni kechira olasizmi? Yeah. Because he's a human being, you know. Ha, chunki u ham bir banda, bilasizmi? Har bir banda xato qilishi mumkin. Lekin u qilmishlari uchun allaqachon mendan kechirim so'rab bo'lgan. U mendan uzr so'radi va hammasini yaxshilashga urindi. Ammo endi qamoqda bo'lgani uchun qo'lidan hech narsa kelmaydi. Butun oilamni Suriyaga olib kelganim hayotimda qo'l urgan eng ahmoqona ishimdir. Hozir qamoqxonada bo'lgan Nadaning otasi chuqur afsus nadomatda ekanini aytadi. Boshida hammasi yaxshi ketayotgan edi. Doyish tarqatgan videolarni ko'rgan bo'lsangiz kerak. Bu videolarda shunchaki jannat va musulmon hayotini o'tkazish uchun ajoyib joy tasvirlanmagan edi. Balki ularda boshini tanadan judo qilishlar, qotilliklar, qullik, dahshatli vahshiyliklarni ko'rish mumkin edi. Indoneziyani tashlab chiqqaningizda kelayotganingiz oddiy mamlakat emasligidan xabardor bo'lgan bo'lsangiz kerak. Ha, biz buni bilamiz, lekin hamma xato qilishi mumkin. Shunday emasmi? Balki siz ham hayotingizda xatoga qo'l urgandirsiz va hamma hayotida xatoga qo'l urgan. Bu mening hayotimdagi eng ulkan xato bo'ldi. Suriya hech qachon xatarli shaxslarni qamoqda saqlash uchun xavfsiz yer bo'lmagan. Tish tirnog'i bilan doyishini dastaklagan bu shaxslar orasida qamoqxona kiyimi kattalik qilgan bolalar ham to'planib turibdi. 80 mamlakatdan kelgan 10 ming bola shu yerga yig'ilgan. Ular ota-onalarining aldoviga uchgan va hukumatlari ular haqida qayg'urmaydigan ko'rinadi. Ular tom ma'noda insoniyat tomonidan unutilgan yetimlardir. Bu yerda biz Faruq, Yusuf va Nasrlar bilan uchrashdik. Roketlar hujum qildi. Uyog'ini bilmadim. Qochdim va oilamdan hech kimni boshqa ko'rmadim. Uchoq bomba tashladi va hamma g'oyib bo'ldi va keyin Faruqni topib oldim. Aka singlingiz, ota-onangizga nima bo'ldi? Ular halok bo'lishdi. Yusuf, sen bu yerdan ketganingda, alholdan ketganingda qayerga borishni, nima qilishni istaysan? Qayerga borishim mumkin? Shu yerda qolaman. Bu bolalar begunoh, shunga qaramay ularni Indoneziyaga qaytarish rejasi yo'q. Indoneziyaliklarga nima deysiz? Uyga qaytishni xohlaysizmi? Ha, chunki bu yerda yashashdan chindan charchadim. Shuning uchun ham rosa xursand bo'lardik. Agar odamlar sizni kechirsami? Ha, va bizni qayta qabul qilishsa, bundan minnatdormiz. Shunchaki bu yerdan chiqib yurtimizga qaytishdan umidvormiz. Ular Suriyadan to dunyoning yarmiga qadar bo'y cho'zgan qiyin tanlovga aylanmish ko'plab oilalardan biridir. Nadaning uyiga, Jakartaga qaytishiga ruxsat berilishi kerakmi? O'xshash savollar dunyo bo'ylab hukumatlar tomonidan berilmoqda. Kimlarning ortga qaytishiga izin berilishi lozim? Ular bu masalani hushyorlik va ehtiyotkorlik bilan hamon ko'rib chiqmoqda.